Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli vatandoshlar. 300 kvadrat metr qarab yurgan, ikki etajli hozir qarab yurgan vatandoshlarimiz uchun bu yana ajoyib arzon narxda variant chiqdi. Hurmatli do'stlar, xom pishgan karishdan solingan Toshkentskiy stilda, orqa tarafidan oldindan haddi bor. Ko'rib turgan sen paxsalar bilan endi beklangan, забор qilib, darvozalar demir darvozalardan, mashina qo'yadigan места lar ham bor. Bu oldindan bor, mashina qo'yadigan места ham, kanalizatsiya ham oldindan chiqqan. Hurmatli vatandoshlar, gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Toshkent стенка Axunbog' masjididan yaqin yerda joylashgan ikki qavatli 300 kvadrat metr xonadon. Ichani полный remontdan chiqib turibdi. Kelishsangiz, fasadlarni ham, строитель larni qilib beradilar. Alifallar ham qilingan. Sizlar bu yerlar полный стяжка qilingan. Bismillah deb ichki qismi bilan tanishib o'tamiz. Yani kirgandan katta dalon kutib olasiz sizlarda. Yana bir 3 metr, 3 10, uzunasi bir 12 metr размер lar bor. Hurmatli vatandoshlar, devorlardagi обои lar ham супер моющий обои lardan, яркий цвет lardan foydalanganlar. Ishlar hammasi ajoyib MDF ishlardan. O'ng tarafimizda лестница miz yog'och лестница lardan laklab, chiroyli qilib qo'yibdilar. Bu yerda suv счетчик lari o'rnatilgan. Elektrika avtomatlar ham o'rnatilgan, har xona uchun отдельный отдельный. Rozetka, включатель lar ham yaxshisidan qo'yganlar. Oyoq tiylarimiz тёплый пол qilingan, birinchi etaj полный тёплый пол, kollektorlar esa bu yerda joylashgan, devorning ichida chiroyli qilib o'rnatib qo'yibdilar. Bu yerda bir xonasi, bu yerda ikkinchi xonasi, keyin bu tarafimizda санузел, oshxonasi joylashgan. Bog' ham katta tushgan. Потолок larimiz esa o'rtadan natija, chetlari gipsokardon bilan qoplanib, galogenlar ham o'rnatilgan. Galogenlar hamma yerda bor, hamma xonada. Hurmatli obunachilar, hamma yerda o'rnatib chiqqanlar. Bu zal qismimiz bo'ladi. Zalimiz 3 bir 6,5 размер larda, devorlar обой qilingan, потолок larimiz shu galogenlar qo'yilgan, natijalar qilingan. Tayyor xonadon, menda bir taxlab, уборка qilib ham beradilar. Hurmatli vatandoshlar, xohlasangiz, kelishilgan holda ishlarni ham qilib ham beradilar. Bog' taraflarini chiroyli qilib, hali bitta ishlari bor, shularni ham qilib beradi. Yerimiz 3 bir 5,5 размер da bor. Aynalar plastik ramlardan, devorlari обой lar qilingan, моющий ajoyib обой lardan. Потолок larimiz o'rtalar oq матовый natijalar qilingan, chetlari gulli xili. Потолок chetlari esa gipsokardon bilan qoplanib, galogenlar qo'yilgan. Karnizlar qistirilgan hamma yerlari. Bu yerda тёплый пол kollektorlari. Birinchi этаж тёплый, ikkinchi этаж esa registrda qizadi. O'ng tarafimizda bu yerda санузел qismi bo'ladi. Ya'ni unitaz, vanna, раковина lar, рассол lar полный qo'yilgan. Oyoq kafel, devorlar ham kafel, потолок esa plastik. Galogenlarni o'rnatib qo'yibdilar. Bu oshxona qismimiz. Oshxonamiz ham kichkina emas, eni bir 3,5 metrlar bor. Mana 3,20, 3,30 chiqadi. Тёплый пол qilingan. Zamonaviy двухконтурный настенный отопление lari bor. Stabilizatorlar qo'yilgan, sirkulyatsiya uchun nasos ham bor. Gaz to'shalangan, фартук lar qilingan. Потолок larni shu galogenlar o'rnatib, o'rtadan natija qilib qo'yibdilar. Кухня mebel so'ttirsangizlar, chiroyli qilib, круглый ajoyib bo'lib turadi. Bog' tarafini ko'rsatib o'tsak, bog'imiz hali zo'tilmagan. Hurmatli vatandoshlar, kelishsangiz, zo'tib ham beraveradi. Katta tushgan, dim uzun bog'i. Hurmatli vatandoshlar, bu yerda bir навес qilib, tapchan qilib qo'ysangizlar, yozda chiqib dam olib o'tirmoqqa ajoyib место bo'ladi. Barbekyularni zo'tsangizlar, круговой стяжка qilib, o'rta зеленый zona o'tirsa, ajoyib bog'. Ko'p odam bog'li hovli joy yoqadi. Hozir bilasizlar, bog' yo'q, hisob kichkina bog' qoldiradilar hovli joylarimizda. Yer maydoni kichkina bo'lgani uchun bu 300 kvadrat metr ham narx ham zo'r, narxi 70 ming dollar aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Bog'cha, maktab, transport hech nima bo'lmaydi. Shani ajoyib места sida, тихий zo'r место da joylashgan yerimiz xola bo'ladi. Ya'ni mehmonxonadan место qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Yana bunga bir 3 metr 3 10 7 metrlab bor. Bu yerda yana ikki xonasi ham bor. Galogenlar qo'yilgan потолок larga. Обой lar моющий обой lar ko'rib turgan sen обой qilingani bilinmaylik яркий свет lardan foydalanganlar, oppoq свет lardan. Bu yerimiz спальня si bo'ladi yine. 3 5,5 размер lar bor. Bu tarafimiz esa zal bor. Xohlasangiz, buni ham спальня qilib qo'yasizlar. Pastda ikki xonasi bo'lsa, bu yerlarni спальня qilaverasizlar. Oyoq tellari laminatlar yoyilgan, registrlar qo'yilgan, обой lar ham qilingan, потолок lar esa натяжной, chetlari galogenlar bilan o'rnatilganlar. Hurmatli vatandoshlar, hurmatli do'stlar, kanallarimiz a'zolari, hovli joyimizni местоположение sini eslatib o'tsak, Urganch shahrimizda Toshkent Stenkaga yaqin, ko'chalar ham asfalt bo'lgan, Oxunboy masjididan ham yaqin, azon sasi uyingizda eshitilib turadi. Narxi 70 ming dollar bo'lgan 300 kvadrat metr 2 qavatli hovli joy bilan tanishib o'tdik. Kimgadir qiziq bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar. Mulk egasini yoniga olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib olishingiz mumkin. Toshkentskiy stilda oldindan haddi bu orqa tarafidan yana 300 kvadrat metr munning narxida, hurmatli tomoshabinlar, 300 kvadrat metr joy bermaydilar. Yo'l ham dim yaqin, marshrutdan ham muammosi yo'q. Bog'cha, maktablar ham hammaga o'ng'ayli. Chalish bozorlar ham yaqin, hurmatli vatandoshlar. Agar kanallarimizda yangilar bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda xonadonlarni taqdim qilaveramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.